Oyijon, qo'shnimizni Salima xolanikida katta urush Voy, bo'lyapti. Tinchlikmikan? Voy, kelinlar ketib qolayotgan ekan. Voy, o'zi endi bir oy bo'luvdi-yu kelin tushganga. O'shanda mani qizg'anmas o'g'lingizdan deb Voy, ketyapti. Shunaqalarni hech tushunmayman-de. Kelinidan o'g'lini qizg'anib o'tirishadi, o'zi xolab tushirishadi kelinani, birovni bolasi oq yuvib oqtaragan. Man ham shunaqamanmi? Yo'q, shunaqa emassiz. Sizlar qanaqa fikrdasizlar? Qaynanajonlar, shu to'g'rimi? O'g'lini kelinidan qizg'anish. O'zinglarni o'ylab, maza qilib yuringlar. Kelininglar bilan qo'sha qarishsin, baxtli bo'lib yurishsin. O'zimni do'mboqqina, yumshoqqina onajonlarim, opa singillarim, sizlar uchun shunaqa trikotaj ko'ylaklar, razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56 gacha plyus 6 qo'shsanglar, o'zbek razmeri kelib chiqadi. Narxlarimiz 995 ming. Ko'pchiligi sevimli bo'lib ulgurgan HB bambu ko'ylagimiz ikki xil расцветка da, razmerlari turk razmerida 46, 48, 50, 52, 54 gacha, narxi 1 million 10 ming so'm. Uchburchak кокетка li trikotaj ko'ylagimiz kuzbob, yumshoqqina, razmerlarimiz turk razmerida 40, 42, 44, 46, 48, narxlarimiz 1 million 165 ming so'm. Ayni kuz mavsumida nimchalarni ichidan kiyadigan shunaqa yumshoqqina trikotaj ko'ylaklarimiz razmerlari turk razmerida 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56 razmergacha, narxi 965 ming so'm. Kundalik kiyish uchun shunaqa go'zal trikotaj ko'ylagimiz razmerlarimiz turk razmerida 42, 44, 46, 48, narxlarimiz 995 ming so'm. Yumshoqqina trikotaj ko'ylaklarimiz oldi orqalari кокетка li, razmerlari turk razmerida 40, 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 1 million 70 ming so'm. Do'mboqini ko'hlikkina onajonlarimizga ham yarashimli shunaqa trikotaj ko'ylaklarimiz teglari qo'sha, oldilari kristal toshlar bilan bezatilgan, razmerlarimiz turk razmerida 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56 gacha, narxlarimiz 1 million 20 ming. Egnimda kiyib olganim juda ham ixcham qilib ko'rsatadigan cho'k rangli ko'ylaklarimiz matosi yumshoqqina trikotaj, razmer turk razmerida 40, 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 1 million 65 ming so'm. Kuzgi trikotaj двойка miz ichida ko'ylaklarni yengi uzun, razmerlarimizda turk razmerida 42, 44, 46, 48, narxlari 1 million 40 ming so'm. Dumaloq кокетка sevuvchi hojijonalarimizga yumshoqqina trikotaj, razmerlari turk razmerida 40, 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 1 million 115 ming so'm. Trendda yuradigan тигровка printini yaxshi ko'radigan ayollarimiz uchun trikotaj shunaqa go'zal ko'ylagimiz razmerlarimiz turk razmerida 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56 gacha, narxlarimiz 1 million 20 ming. Trikotaj ko'ylagimizni qo'sh etaklarda, katta razmerda, razmerlar turk razmerda 50, 52, 54, 56, 58 ga ham to'g'ri keladi, narxi 1 million 140 ming so'm. Yoqali ko'ylaklarni sevuvchi ayollarimiz uchun razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56 gacha, narxlari 995 ming so'm. Do'konimizga ma'lum sabablarga ko'ra kelolmayotgan bo'lsanglar, onlayn xizmatlarimiz ham mavjud. Yetkazib berish xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.